Yovvoyi hayvonlarning hayot tarzi, ularning har bir harakatiga qiziqmaydigan insonlar bu hayotda kamdan-kam uchraydi albatta. Ko'pchiligimiz uchun bu ajoyib mavjudotlarning har bir harakatini yaqinroq masofadan kuzatish o'ziga xos unutilmas zavq baxsh etadi. Lekin bizdan farqli o'laroq, hayvonlar agar ularga insonlar yaqin kelsa, buni o'zlari uchun xavfli deb hisoblashi va darhol hujum qilishi ham hech gap emas. Assalomu alaykum qadrdon kuzatuvchilar. Siz hammaga qiziq kanalidasiz va bugungi videoroligimizda insonlar tasviriga tushib qolgan hayvonlar bilan ro'y bergan eng qiziq voqealardan hayratlanarli video lavhalarni sizning e'tiboringizga havola qilishni o'zimizga maqsad qildik. Qani unda ekranlaringiz qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz esa videoroligimizni boshladik. Yovvoyi gorilla maymunlari oilasini yaqinroqdan kuzatish maqsadida bir guruh sayyohlar ularga yaqinlashishdi. Avvalida hammasi binoidek ko'ringan bo'lsa-da, lekin negadir ulkan gorilla maymuni sayyohlar tomoniga tashlanib, ularni tasvirga tushirayotgan ayolga yaxshigina zarba berdi. Faqatgina baxtli tasodif tufayli bu safar ushbu sayyoh ayol hech qanday jarohatsiz gorilla maymunidan qutulib qoldi. Tinib-tinchimagan insonlar Afrika hududida sherlarni yaqinroqdan kuzatish uchun o'zingiz ko'rib turganingizdek shunaqangi antiqa qafaslar o'ylab topishgan. Bu qafaslar ichidagi insonlarning yuragiga esa tasanno desak arziydi. Do'stlar, siz shunaqangi qafasga tushishga rozi bo'lgan bo'lar edingizmi? Faqat to'g'risini aldamasdan kommentariyada yozib qoldiring. Ushbu video lavhadagi qiziquvchan sayyohni esa qo'riqxona qo'riqchilari eng xavfli qushlardan biri tuyaqushga bu qadar yaqin kelishiga qo'yib berishdi, biz bilmadik. Lekin tuyaqushning baquvvat oyoqlari va qattiq tumshug'ini hisobga oladigan bo'lsak, ushbu daqiqalarda bu qiziqqon sayyoh qanaqangi mudhish xatoga yo'l qo'yganini yaxshigina anglab yetdi. Hayvonot bog'idagi gorilla maymunlarini yaqinroqdan ko'rish istagida panjara ustiga chiqqan yosh bola baxtsiz tasodif tufayli maymunlarning qafasiga qulab tushdi. Eng hayratlanarlisi, ushbu maymunlar oilasining boshlig'i ulkan gorilla bolaning yoniga kelib, uni uyg'otishga urinib ko'rdi. Bola o'rnidan turavermagach esa, uni o'z oilasi vakillaridan himoya qilish maqsadida bolaning yonidan bir qadam ham jilmasdan qutqaruvchilarni kutib o'tirdi. Oramizda ko'pgina insonlar hayvonot bog'iga borganida u yerdagi hayvonlarni e'tiborini o'ziga qaratish uchun har xil qiliqlar qilishadi. Hozir ko'rib turganingiz ushbu ayol ham o'zining o'ta qiziqqonligi tufayli oq ayiqlar saqlanadigan qafasdagi basenga tasodifan qulab tushdi. Butun yer yuzidagi eng ulkan yirtqichlar hisoblangan 4 nafar oq ayiqning to'g'ridan-to'g'ri changaliga tushgan bechora ayolni esa qo'rquvdan qanaqangi holatga tushganini anglab olish u qadar qiyin emas. Yaxshiyamki hayvonot bog'i ishchilari o'z vaqtida ayolga yordamga yetib kelib, uni bu yirtqichlar changalidan eson-omon qutqazib olishga muvaffaq bo'lishdi. Xalqimiz orasidagi yuragi otning kallasidek ekan degan iborani aynan ushbu baliqchiga nisbatan ishlatsak, bu aslo xato bo'lmaydi. Ulkan akulaning vajohatini hattoki telefon orqali ko'rganda ham odamning yuragi jiz etishi aniq. Lekin bu baliqchi hech narsadan qo'rqmasdan, xotirjam xuddiki yoqimtoy mushukchani silagandek akulani boshini silab o'tiribdi. Dengiz mushuklari tabiatan o'ta yuvosh hayvonlar hisoblanadi. Shu sababdan ko'pgina hollarda yosh bolalarni ham ular bilan suratga tushishiga ruxsat beriladi.
Lekin qarangki, hayvonot bog'ida saqlanayotgan dengiz mushuklari agressiv hayvonga aylanishi hech gap emas. Yaxshiyamki qizaloqning baxtiga otasi yonida edi va o'z farzandini qutqazish uchun qahramon ota hech ikkilanmasdan suvga o'zini tashlab qizini qutqarib oldi. Bu video lavhada esa cho'milish maqsadida dengizga kelgan bir to'da yoshlardan biri suvga sakrab va yana qoyaga qaytib chiqish maqsadida toshdan toshga sakrab kelayotib, ro'parasida yotgan dengiz qoplonini anglamay qoldi. Dengiz qoplonining tezkor reaksiyasini esa o'zingiz ko'rib guvohi bo'layapsiz. Hozir ko'rib turganingiz video lavhada esa Indoneziyadagi dengiz sohilida bir emas, ikki emas, jami 10 ta dengiz bo'rilari, ya'ni kasatkalar dengiz sohiliga chiqib qolishgan edi. Yaxshi insonlarning astoydil qilgan harakatlari oqibatida quruqlikka chiqib qolgan kasatkalarning 6 nafarini hayotini saqlab qolishga muvaffaq bo'lindi. 2018-yilning mart oyida esa Avstraliyaning g'arbida joylashgan sohilga 150 taga yaqin qora kitlar noma'lum sababga ko'ra dengiz sohiliga chiqib qolishgan edi. Bechora baliqlarning hayotini saqlab qolish uchun qutqaruvchilar astoydil harakat qilishdi. Mahalliy aholi vakillari esa qutqaruvchilar yetib kelgunicha baliqlarni turli matolar bilan yopib, ularga suv sepib, ularga kerakli namlikni yetkazib berib turishgan. Do'stlar, siz butun hayotingiz mobaynida delfinlar qanaqangi bolalashining guvohiga aylanganmisiz? Agar siz bu jarayonni ko'rmagan va eshitmagan bo'lsangiz, marhamat ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Yangi dunyoga kelgan delfin bolachasini xuddi katta delfinlar singari onasi bilan bir xil tezlikda suzishi esa har qanday insonni hayratga solishi aniq. Tinib tinchimagan insonlar o'rmon o'rtasiga ko'zgu o'rnatib, yovvoyi hayvonlarning reaksiyasini tekshirishga qaror qilishdi. Insonlarning bu qilgan hazili yirtqich ayiqni naqadar g'azablantirganini esa o'zingiz ko'rib guvohiga aylanyapsiz. Ushbu video lavhadagi baliqchi esa bundan buyog'iga qo'ylar o'tlab yurgan hududga aslo baliq tutgani bormasa kerak. Do'stlar, shu o'rinda sizga maslahat, agar baliq ovlashga boradigan bo'lsangiz, avval atrof muhitni yaxshilab ko'zdan kechiring. Chunki bunaqangi bezori qo'chqorlardan har narsani kutish mumkin. Tabiatan qo'ylarning boshi o'ta qattiq suyaklardan tashkil topgan bo'lib, hattoki bu bezorilar ulkan chorva mollari bilan ham kuch sinashishi hech gap emas. Do'stlar, shu o'rinda sizga savol. Ushbu ikki hayvonning qaysi biri jangda ko'proq g'olib bo'lishga haqli? Iltimos, javobingizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa bugungi jangdagi stavkani albatta qo'yga tikamiz. Nega endi qo'yga deb qiziqayapsizmi? Unda navbatdagi video lavhani o'zingiz ko'ring. Fermada o'tlab yurgan mollar to'dasi ular tomonga yugurib kelayotgan bezori qo'ydan takapuka bo'lib qocha boshlashdi. Lekin ularning ichidan bitta marti topilib, bezori qo'yni yaxshilab adabini berib qo'yishga qaror qildi. Jangning natijasini esa o'zingiz ko'rib guvohi bo'layapsiz. Aziz do'stlar, shuning bilan bugun siz uchun tayyorlagan video lavhalarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar bugungi qilgan kamtarona mehnatlarimiz siz zukko tomoshabinga ma'qul kelgan bo'lsa, iltimos kanalimiz rivoji uchun o'z do'stona laykingizni ayamang.
Hammaga qiziq taqoling. Hayvonot dunyosidagi bundan da qiziq ma'lumotlar hali oldinda.